Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar. Juda ham xursandman. Mening ismim Rahmonov, Rahmonberdi, Rahimberdiyevich. Beverly Believer kompaniyasini Rubin komanda lideriman va yagona birinchi ambassadoriman. Do'stlar, nima uchun quvonchimiz siz bilan ulashgim keldi? Bugun biz Xorazm viloyati Urgent shahrizdamiz va Ogahiy teatridamiz. Do'stlar, bugun 1000 kishilik rasmiy taqdimot bo'ldi. Bundan 1,5 yil oldin bu kunlar biz uchun orzu edi. Faqat orzu qiluvdik va orzu maqsad yo'lida mahkam harakat qildik. Va bugun ishonasizmi yo'qmi 20 dan oshiq sayohat yutganlar, tekin sayohat va 5 dan ortiq avtobonus o'z egalarini topdi. Mana shu narsa har biringizni xonadoningizda bo'lishi mumkin va Beverly Believer kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Bugungi kunda 12 viloyatda O'zbekistonda Xorazm komandasi eng yaxshi tovaroborotga, birinchi raqamli tovaroborotga ega bo'lgan viloyatlardan biri hisoblanadi. Do'stlar, xorazmliklar, hammangizni mana bu kun bilan tabriklamoqchiman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Albatta, har biringiz bilan yaqinda kompaniyani 6 yilligi bo'ladi. 17-18 dekabr kunlari shu yili 6 yillik marafonida, 6 yoshga to'lishida har biringizni Olmaota shahriga taklif qilamiz. 5000 dan oshiq hamkor yig'iladi 9 ta davlatdan va butun dunyodagi natijani ana shu yerda ko'rishingiz mumkin. 500 ga yaqin sayohat egalari, 1000 ga yaqin avtobonuslarni o'z ko'zingiz bilan ana shu yerda jonli ravishda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz va kompaniyani vitse-prezidenti va prezidentini shaxsan maxsus eng originalni jonli treningini guvohi bo'lasiz. Hammangizni 17-18 dekabr kuni Olmaota shahrida bo'lib o'tadigan kompaniyaning 6 yillik marosimiga taklif qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayrli kech, xayrli oqshom azizlar. Bugungi Xorazmda bo'lib o'tgan, Urganchda bo'lib o'tgan tadbirimizdan, bugungi kunimizdan behad minnatdorman. Shu kunlarga yetkazganiga shukr. Karim opa Jabborova boshchiligidagi Rubin komanda liderlarini, Xorazm jamoasini chin qalbimdan bugungi muvaffaqiyatlar bilan tabriklayman. Azizlar, bu atigagina 1,5 yillik natija xolos. 1,5 yil oldin faqat bir insondan boshlangan katta jamoaga aylangan bugungi komandamiz albatta sizning ham sizda bo'layotgan hislaringizni ham tasdig'i bo'ladi. Inshaalloh, ichingizda nimaiki qalbingizda qanaqaki hislar o'tayotgan bo'lsa, nimalarni bugun bizni ko'rib orzu qilgan bo'lsangiz, havas qilgan bo'lsangiz, albatta erishing. Bugun barchangizga bir tilagim bor. O'rganing, eshiting, ergashing va albatta erishasiz. Omon bo'linglar, biz bilan do'stlar, bizga ishonganlar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Karima Jabbarova, hozirgi kunda ochiq kvalifikatsiyadagi Rubin komanda lideriman. Bugun shunchalar quvonchim cheksiz, chunki ro'parosa bundan 1 yil 4 oy oldim. Bu biznesni qila olamizmi, qila olmaymizmi, yana qayta plan olamizmi, yo'qmi degan savollarga bugun barchamiz javob oldik. Chunki Xorazmda mana 5-chi avtomobil bugun topshirildi. Men bugun Platina komanda lideri bo'lib 20 ming dollarlik chekimni oldim. Juda ham xursandman. Ilohim bunday xursandchilik barchaga nasib qilsin. O'rtoqlar, ko'p kompaniyalarda ishlaganman. Chunki tarmoqli soha bu mening kasbim degan fikrda ish boshlaganman. Boshqa ish qilmayman, faqat shu kompaniyada ishlayman. Qiladigan boshqa ishim yo'q. Men 100%lik tarmoqchiman. Bugun esa shu tarmoqda o'zimni juda ham baxtiyor his qilmoqdaman. Chunki bugun shogirdlarimdan 4-tasi avtomobil egasi bo'ldi. 30 ga yaqini kumush komanda lideri bo'ldi. Bronza komanda liderlarimning son-sanog'i yo'q. Ilohim barchaga shunday muvaffaqiyatlar nasib qilsin. Mana bugun 1000 kishilik tadbir o'tkazdik. Xorazmda Xudo xohlasa, nasib bo'lsa. Yana Rubinlar, vitse-prezidentlar Xudo xohlasa, inshaalloh yana chiqadi. Barchangizga mana shu muvaffaqiyatimiz yuqib ketsin. Yana aynan shu kompaniyaga taklif qilgan ustozlarim, Rahmonberdi Rahmonov va Sadoqat Hakimovaga boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Aynan shunday proyekt, aynan ajoyib mahsulotimizni O'zbekistongacha kirgizib kelgan Li Nikolay Nikolayevich ustozimizdan va Nigora Erkinovnadan minnatdorman. Assalomu alaykum, hurmatli Beverly Believer oilam, barchangizga xayrli kech tilayman. Azizlar, mana hozirgina juda ham kuchli energiyaga to'la bo'lib, ajoyib bo'lgan Ogahiy milliy teatrida bugun aynan Karima Team jamoasi Xorazm komanda liderlarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Bu yerda shaxsan o'zim ham kichkinagina o'sib borayotgan komandam bilan qatnashdim. Juda ham katta emotsiyaga boy bo'lgan ushbu tadbirda
ketma-ket bir-biridan ko'p bronzalar, kumushlar, oltinlar, platinlar taqdirlanishdi. Avvalambor Karima Team jamoasini, Xorazm komanda liderlarini, oltin komanda liderlarini va sayohatni yutib ilk bor kompaniyani sayohatiga borayotgan barcha kumush komanda liderlarini bugungi muvaffaqiyati bilan chin dildan tabriklayman. Ilohim, mana shunday natijalar bardavomli bo'lsin. O'zbekistonda butun dunyo bo'yicha Beverly Believer nomer 1 kompaniya bo'lib qolsin. İnşallah men ham juda katta maqsadlar qo'ydim. Bu 1-1.5 yil ichida bo'layotgan jarayon, natijalar bilan to'g'risi hamda quvondim va o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. İnşallah tez kunlarda meni ham Urganch komandam mana shunday natijalar bilan chiqadi, xudo xohlasa. Hammaga xayrli kech tilayman. Muvaffaqiyatlarimiz har doim bardavomli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli Believer oilam, bizni kuzatuvchilarimiz. Men Yo'ldosh va Muqaddas Azamatovna, Xorazm viloyati Urganch shahridanman. Aynan bugun bizni Urganch shahrida joylashgan Ogahi teatrida 1000 kishilik Believer kompaniyamizning rasmiy taqdimoti bo'lib o'tdi. Eng quvonarlisi bugun aynan sahnada men taklif qilgan insonlar, komandamdan bir qancha insonlar, tekin sayohat, Antalya plus bir sayohati va qolaversa bugun mening quvonchli kunim, aynan bugun sahnada men oltin komanda lideri Znachoku va 8000 dollarlik tekin avtobonus egasi bo'ldim. Kompaniya tomonidan avtomobilga ega bo'ldim. Do'stlar, bizni kuzatuvchilar, aynan siz ishongan, siz sevgan va siz kutgan loyiha Believer kompaniyasi. Imkoniyatlar juda ham ko'p. Bir eshiting, siz ham aynan taklif qilgan insonlaringiz yordamida butun hayotingiz o'zgarishi mumkin. Paytdan foydalanib mana shu biznesga taklif qilgan, mana hayotim o'zgarishiga sababchi bo'lgan, mana shaxsiy ustozim, sponsorim, nastavnikim Rubin komanda lideri Xorazm malikasi Jabbor va Karima Xo'jayazovnadan chuqur minnatdorman. Ilohim, dunyo turguncha turing. Biz shogirdlarimiz baxtimizga sog' omon yuring. Xuddi bizga o'xshagan shogirdlarni ko'plab chiqarish nasib qilsin. Hammaga omad, ishlaringizga muvaffaqiyat. Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Mana men oddiygina hisobchi bo'lib, Believer kompaniyasida ish boshladim va 1.5 yilning ichida bitta tekin sayohatga va bitta avtobonusga ega bo'ldim. Hurmatli kuzatuvchilar, Believer kompaniyasiga bemalol ishonch bilan kelavering. Believer kompaniyasi ishonganlar uchun ishonchli loyiha. Chunki men oldida ishonmagandim, lekin hozir juda ham yaxshi daromadlarga chiqdim. Juda ko'plab insonlarning sog'ligini tiklashiga sababchi bo'ldim va juda ko'plagan insonlarning cho'ntaklariga daromad kirishiga sababchi bo'lgan ayolman. Men oddiygina ayol, pensiyadagi ayol. Bemalol bu ishni bajarib bildimmi, qila oldimmi? Siz albatta qilasiz. Bugun shunday ajoyib kun bo'ldi Xorazmda. Urganchning eng asosiy, juda ham katta dargohi Ogahi teatrida juda katta tadbirimiz bo'lib o'tdi. Bugungi bayramona tadbirimiz shunday ajoyib ko'taringi ruhda bo'ldiki, ustozlarimiz, Believer kompaniyasining romatim asoschilari, ustozlarimiz Rahmonbek Rahmonov, Sadaqat Hakimovlar tashrif buyurdilar. Mana biz uddaladik, hurmatli ustozlarim, kattakon rahmat sizlarga. Hurmatli hamkorlar, hurmatli bizni kuzatuvchilar, bemalol biz bilan birga bo'ling. Har doim biz sizlarga ishonamiz. Siz ham bizga ishoning va marhamat ishga keling. Rahmat, kattakon.